خب Assalamu alaikum, hurmatli o'quvchilar. Hozir bu yerda 5 kishi. Qolganlar keyin kirsa, biz qolganlarni ularga suhbat quramiz. Hozir sizlar kimdir 3 oy, kimdir 4 oy men bilan birga meditatsiyani boshladingiz. Yani devam ettiryapsiz, o'zingiz mustaqil va qolgan psixologiya bo'yicha, numerologiya bo'yicha ozgina-ozgina bilimlarga ega bo'lyapsiz. Hozir sizga shunday savol beraman, iltimos, Mahfuzaxon, xush kelibsiz. Kim qanday muvaffaqiyatlarga erishdi? Kim nimadan qutuldi? Kim nimaga erishdi? Xarakteri, ongi. Faqat iltimos, oshirmasdan, yashirmasdan gapirishingizni. Hozir bu yerda ikki kishi bor. Narigi gruppadan Barnoxon va Gulora 4-chi kursda yana bir haftadan keyin tugatadi. Kim hozir o'zini o'sha natijalar bilan bo'lishadi birinchi bo'lib. Mahbuzaxon sizga. Gapirsam aylanib. Ma, gapiring. Assalomu alaykum hammaga. Kutayotgan bayramingizlar bilan iloyim bayramimiz hammamizga omad va barokatli bo'lsin. Guruhimiz qizlariga ajdelni salom, doim shunaqa go'zal bo'lib yuringlar. Ustozimizga birinchi o'rinda ajdelni salom. Bayramona kayfiyatda. Bayramona nimadan? Kecha rosa sakraganmiz ustoz, oyoqlarim endi bugun og'riyapti. Kecha yomon sakramiz. Kecha men shu 2 oy ichida noyabr, dekabr mana siz bilan dars, oktyabrda ham shu pullar oqimi darsida qatnashgan bo'lsam. Nima desamki, kechirimli bo'lishni o'rgandim. Kechira olmay qiynalaman, keyin dedim shu orqaga tashlashni, hech kim masalan, hech kimga norozi bo'lmaslikni, ortiqcha urushmaslik, kulib qarashga, o'zimdagi yaqinlarim sevish, yaqinlarimni yaxshi ko'rishni o'rgandimda. Yaxshi ko'rdim, ularga yaxshi munosabatda bo'ldim. Allohga shukr, ulardan ham menga shunaqa munosabat qaytyapti. Erim bilan o'rtoq. Tushmadim. Men oldin siz qanday edingiz, xarakteringizni aytib o'tmadim. Mamma prokuror edim, ustoz. Javob beraman. O'sha siz hali aytgan prokurorlik menda sal bo'lsa ham kam edi. Yo'qoldi, yo'qolib ketmadi, lekin asta-asta yaxshi bo'ldi. Allohga shukr. Keyin shu ishchilarim, tikuvchi qizlarim bilan munosabatim yaxshilandi. To'g'ri, menga anaqa qilayotganlar bo'ldi, olmadi, orqamdan ish qilayotgan, pichoq urganlar bo'ldi-yu. O'shalarni ham darsi kechirib yuborishgacha qodir bo'ldim-da. Keyin shu nimalar orqali men shu narsa, bitta narsa tushundimki, xuddi bizani mana bu pamyatimiz, xotiramiz telefon pamyatiga o'xshab to'lib boryotgan bo'ladi. Meditatsiya orqali ana shu xotiramizni, miyamizni o'zimiz tozalayotganimizni men shu narsani tushundim. Meditatsiyada men shu narsani tushundim. Xuddi telefon pamyatini achishtirayotgandek, bizani ham miyamiz achishtirib bo'lib, sortirovka bo'layaptida. Meditatsiyadan keyin bizda yangi g'oyalar uyg'onyapti. Shu pul topishi. Masalan, 100 million 100 ming dollar qatdan kelyapti deysiz-ku. Shuni topish yo'lini qidirishni boshlar ekanmiz-da, shu meditatsiyadan keyin. Tinchlanib, o'shandan keyin aytaman, G'ayratjon va Ilhomjon keladi-da menga o'shandan keyin. Turib masalan qilib ketgim keladi. Bir narsalar yozib yuraman, ertaga nima qilishlarni o'ylab yotaman-da, keyin nima qilib, planlar qilib, qanday qoshim kerak, nimani bu yerga qo'yishim kerak, qizlarga nima qilishim kerak qilib praktika o'zim qizlarimdan boshladim. Молодец. Meditatsiyani tikuvchi qizlarimga mana shu siz aytgan narsalar, pullar sevish kerakligini, pullarga energiya berish kerakligini, necha pul oylik olsang ham nima deydi, pastroq oylik olsang ham xafa bo'lma, naoborot, oy xudoga shukr shu narsa menga keldi, mana mehnatim haqqi keldi deb xursand bo'lib ularni sevib bir tekisi taxlab qizil kashuluk tutishingni keyin birinchi shuni o'rgatdim. Ikkinchisida hammadan kechirim so'rab chiqinglar desam, nimaga biz o'lamizmi deydi. Yo'q, o'lmaysan dedim.
kechirim so'radim. O'shanda seni mana bu yuragi tani ruhing xotirjam bo'ladi dedim. Hech kimga mana bu negativ fikring bo'lmaydi dedim. Desam katta mendan yoshi kattasi ham 4 yosh kattasi ham borib qaynakasidan, qaynasidan kechirim so'rab kelsa, ular ana bizi etishdimish nima? Bizani nima? Bizni yaxshiligimiz bizani tan olibdi oxiri deb bir narsalar gapiribdi. Shunaqa dedi. Mayli, gapiraversin. Siz ham yaxshi bo'ldi deydi. Orqada shu o'rdak bo'lishni o'rganing dedim. O'rdak qanaqa bo'ladi? Suv dunyo suv bo'lsa ham yuraveradi suzib dedim. Siz ham shuni o'rganing dedim. Ana shundan qizlarimdan praktikani boshladim-da. Quloq solishyapti, Allohga shukr. Ulardan ham sekin kuzatyapman, qaysi biri qanaqa reaksiya beradi mani gaplarim. Qaysi biri bilan men qanaqa munosabatda bo'lishim kerak. Hammasi Allohga shukr yaxshi. Ustoz, rahmat sizga. Rahmat. O'sha boshqalarga ham o'zgardim, Allohga shukr. Oyimlar menga aytalay, qizim o'zgaribsan, malades deyladi. O'zgardim, prokurorlikdan tushdim azgina, azgina borib. Yana sizda yana 3 hafta bor o'tishi. Xudo xolasa yana davom ettiramiz. Inshaalloh. Kim gapiradi, yana kim bo'lishadi o'zini natijalari bilan. Gülhara opa. Assalomu alaykum Lavarxon. Va alaykum. Xayrli kech. Sizlarga assalomu alaykum hammaga. Hamma sizni yangilar bilan tabriklayman, kirib kelyotgan. Hammaga mana shu yil omadli kelsin. Hammaning niyatlari amalga oshsin. Hammamiz millionerlikka yetishaveraylik. Avvalambor o'qib, o'rganib, keyin Xudo xolasa. Yaratguvchi nima so'rasa hammasini berar ekan, niyatlarimiz hammasi ijobat bo'lsin. Dillarimiz yaxshi kelsin hammaga. Men o'zgarishim nima desam depressiya deydim, stressga tushib qolgandim. Chiqdim o'shandan. O'zim bilaman, ichki holatimni bilaman, hozirgi holatimni bilaman-da. Hozir hech narsaga beg'amman. Hamma narsaga pozitiv qaraydigan bo'ldim. Xarakterim o'zgardi. O'zim to'liq o'zgarganman. Avvalgi emasman. Boshqachaman. Umuman o'zgarganman. Endi ichki dunyoim, agar tashqi tomondan ham men qizim kasalpati semirib ketganman. Mana shunday semirib. Mitasi tarafda o'zimga keldim. Qorlarim yo'qoldi, ochlikim yo'qoldi. O'zi avvalgi figuramga qaytdim-da yana. Shunday. O'zgarish. Anglash jarayoni sizda qanday ketyapti? Anglash, oliy ma'lumotli bo'lib hech narsa bilmagan ekanmiz. O'zi boya ishimizdan boshqa umuman dunyoviy hech narsa bilmagan ekanmiz-da. Daji mana musulmonchilik bo'lib ham buni qo'llatib bilmagan ekanmiz. Sizdan olgan bilimlarim hech narsa haqiqatda bilmaganman. Bu kuni hayron qoldim-ku, suralar o'qib o'tirib eshitish kerak-sa, shu yoshga kirib bilmabman shunda, haqiqatdan bilmaganman. Ko'p bilimlar bizda oldim. Shunday minnatdormanda shunday qo'yaraman. Bobohasiga uchrashganimdan borku. O'zani bekorga emasda birov-birov deb bekor uchrashtirmaydi-da. Xarakter to'g'ri keladi. Yoki sababchi bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Men xursandman, ana shunday singlimdan shunday dars olib, o'rganib, ongim o'zgarib, hayotda xuddi boshqatdan tug'ilib, boshqatdan yashab turgandayman. Yaqin atrofingizdagilar sizni o'zgarganingizni sezdishdimi? Ha, mana gapga borganda dugonlarim aytadi, o'zgarganman, ko'rinib turibdi shunday. Hammasi aytadi. O'zim o'zgarganman. Mendan mana kelinim ko'rdi, mendan gapimni eshitdi, bu psixolog o'qituvchida. Opa, o'zgaribsiz, xolosda. Bitta gapimdan bilgan shunday. Sizdan-da. Gapimlarim o'zgargan, o'zim tutishlarim, dunyoqarashim, mendan nimasam, intuitsiyalarim o'zgargan bo'ladi bizlarda baribir. Oldindan sezish, ko'p narsa. Endi bilmaganim ko'p baribir, sal o'rganaman hali. Bundan bari o'zgarish juda katta. Endi men gapirmasman-da. O'zingiz ustingizda ishlab boraversangiz, oydan yildan yilga o'sha praktikangiz qanchalik ko'p bo'lsa, o'shanchalik o'sha ko'p narsaga ega bo'lasiz-da. Hozir endi anaqangiga so'z beramiz, Veneraxon, siz asosiysi lobaq aytib qo'y, ongimiz o'zgardi, ong. Eng kerakli ongda. Hamma mana boshlayotgan birinchi kursda o'qisin, oxir 4-chi kursgacha o'qisin. Bo'lsa yana o'qisin, u bir kursda ong o'zgarib qolmaydi. To'ppa to'g'ri. Bizda birinchi ongda. Ong, ongimiz bizni boqadi, ongimiz bizni kiyintiradi, ongimiz bizni o'sha yerga qiladi. Bizni qarang, pul kelgandimi?
pul ketadi. Siz agar miyang kallangiz bo'lmasa, ongingizda miyang ishla, ongingiz yaxshi ishlamasa, siz million million pulingizni qanaqa ishlatishingizni bilmaysiz. O'sha siz yana o'sha oldingi holatga tushib qolasiz. Bu o'sha ongingiz sizni qanday ishlatishdi, pul bilan muomala qilishdi, nima qilishdi, o'sha narsani siz ishlay olasiz. O'sha narsa bilan pul bilan muomala qilasiz. Agar sizda ongingiz ishlamasa, birinchi kurs paytimiz ko'pchilik edik-ku. Hammasi ketib qoldi-da, o'zlar noto'g'ri qilish har vaqt qaytadi menimcha shular. Chunki ular o'sha narsaga o'yladiki, hozir o'qiyman, shuncha pul keladi yoki shunday o'zgarib ketaman deb o'yladi-da. Yo'q, odam inson praktika etapma-etap, bekorga kurs deydi, etapma-etap kursni o'tib-o'tib malaka oshirish kerak. O'sha keyin tugatgandan keyin ham yana o'zini ustida ishlab borish kerak. O'shandagina İnsan o'sha xohlagan nimasiga, xohlanasiga yetib oladi. Vek jive, vek uchis deydi-ku ruslarda. To'g'ri o'sha. Rahmat. Haqiqatan juda minnatdorman. Rahmat. Men ham sizdan minnatdorman. Shundaylik o'zingiz ustingizda ishlab boryapsiz. Yoshman, qariman yoki men vaqtim yo'q deganingiz. Siz ham hozir kelgan bo'lsangiz kerak ishdan. Hozir keldim. İşleyesiz. Sizden juda faxrlanaman. Rahmat Gulor opa. Hozir biz endi so'zda Muniraxonga nima beramiz. Bizda vaqtimiz birik anaqangi belgilangan. Muniraxon, o'zingiz biror narsa deysizmi? Mani oldingi nimamdan boshlasam, hayotim tushuntirganman, aytganman oldin. Rosa asabiylashardim. Judayam agar kimdir kimga gapirsa ham o'zimga olardim, asabiylashib yurardim necha kungacha. Hozir menda hammasi o'zgargan. Xudoga shukr, Allohga shukr. Birinchi oilaviy munosabatlarni to'g'rilasak, hamma narsa oiladan ekan, oilaviy munosabatlarni to'g'rilasak, hammasi asta-sekin pul ham, boshqasi ham hammasi joy-joyiga tushar ekan. Men erim bilan sal salgina narsaga yaxshilandi. Ha, shu salgina narsaga tortishib qolardik. Hozir Allohga shukr, umuman narsaga vaqtim yo'q, xohlamayman ham. Yaxshi, o'zingiz. Agar shu oilaviy munosabatlar, oilaviy nima joyida bo'lsa, pulam barakayam hammasi bo'lavorar ekan, hammasi kelavorar ekan. Sal bir pul yig'ilmay qolsa yoki pul bir narsaga ishlatib qo'ysam ko'p asabiylashardim. Ishlamagan ekanman bu. Hozir xotirjamsiz? Hozir yo'q. Ketsa ham mendan ketishidan ham qo'rqmayman, kelishidan ham qo'rqmayman. Maladet. Shunday bo'lsin. Hammasi yaxshi Allohga shukr. Sizga rahmat, minnatdorman sizdan. Rahmat, minnatdorman. Sizdan minnatdorman. Hayotim rosa yaxshi o'zgarishdi. Rahmat sizga. Barnaxon, biror narsa deysizmi? So'zni Barnaxonga beramiz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Men ham yo'q dedim. Biz ham bugun qizlar bilan o'tirdik, bayram qildik, ishxonada kollektiv bilan. Endi bayram nimasi bilan, xursandchilik bilan uyimizga tarqayapmiz. Yaxshi. Menda ham juda katta o'zgarish bo'lgan. Birinchi o'rinda qo'rquvlar yo'q, xotirjamlik. Oldingidan hayotga bo'lgan qarash o'zgargan. Birinchi o'rinda o'zimiz uchun yashashimiz kerak ekan. O'zimiz o'ylashimiz kerak ekan. Keyin hammasi sekin-sekin bo'lar ekan. Hayotni sevish kerak ekan. Anglab yetdingiz. Anglash kuchi. Anglab yetdikda sevib, hayot qanaqa go'zalligini, yashash qanday yaxshiligini. Norozilik degan so'zni hayotdan olib tashlagan. Faqat yaxshi so'zlar, baxt, quvonch, xursandchilik, omad. Yaxshi. Hammasi yaxshi. Rahmat. Men sizdan minnatdorman, ustoz. Allohga shukr qilaman. Rahmat.
Ben hozirma uyda bo'lmadim, bo'lmasam juda ham gaplarim ko'pdi. Yo'ldaligim uchun kecha noqulay bo'lyapti. Mayli, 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 rahmat Darmaxon, siz bilan gaplashdik. Dondijon opa biror narsa deysizmi? Gapingiz bormi? Meni eshityapsizmi? Eshityapman, Laborxon, Xudoga shukr, men o'zimni bosib oldim, dim asabiylashardim. Bir nima desa o'tirib yig'lab borardim. Odamlarning nimasi, hozir o'sha odamlar bilan hech ham ishim yo'q. Ular menga nima yomonlik qilsa ham hech o'zimga qabul qilmayman. Yig'lamayman, ham e'tibor ham bilmayman, qilmayman. Xudoni o'zi hammasini joyiga qilib qo'yibdi. Ongimda o'zgarish juda yaxshi, ishlarim yaxshi, Xudoga shukr. Oilamdan tinchlik, Xudoga shukr. O'zimni boshqa dunyoga tushib qolgandek his qilaman. Nimadan qurshtosh qizlarning shu juda guruhimizning og'zi birchilikligi, ularning mehribonligi, meni hurmat qilishlari guruhda menga juda yoqyapti. Ayniqsa Yulduz, Yulduz deb qichqirsam to'xtab qoladi-da. Juda lekin juda tirishqoq qiz, juda tirishqoq qiz. Rahmat, Laborxon, o'zgarish juda yaxshi. Rahmat. Rahmat sizga. Yulduzxon biror narsa deysizmi? Siz eng kichkinamizga. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Men tanaganlar, Yulduzman, 33 yoshdaman. Xorazmdanman. Meni shu o'ta asabiydim, charchoq bor edi, stress, depressiya, dadam yo'qotib, ancha nima bo'lib qoldimda, yomon bo'lib. Hamma narsa boshimda aylanib, telefon to'lib ketsa, qotib qoladi-ku ishlamay. Shunday bo'lib qoldim, yo ruhiy bo'laman, yo o'laman deb o'ylab kutib yurdim. Hech narsaga qiziqmay. 3 ta farzandim bor. Ulardan qaramay qo'ydim. Yerim adam qaramay qo'ydim. Hech shu darajada boshqa fikrlar keldi, yomon fikrlar kallama. Keyin Xudoyimdan tiladim, namoz o'qidim shu vaqtda. Menga yordam ber, yo'l ko'rsat Xudoyim deb shu erkin o'tirib gaplashdimda. Bir opacham shu bir kun o'tgandan keyin meni shu Laborapan guruhiga qo'shdi. Qarab kuzatsam Laborapan hech kimga o'xshamaydi-da. U bir ikki xarakterlar o'zimga o'xshab ketdi-da, to'g'risi. To'g'ri nagli gapiryapti-da, to'g'risini to'g'ri aytib. U asalin jonim deb o'tirmaydi ekan. Menga shu nimasi yoqdi. O'zi birov achinishini yo meni yupatishini xohlamasdim-da shu vaqtda. O'zi menga qattiq qo'l birov kerak edi-da. Keyin qiziqib qarasam o'zi doim bir orqon tashab, ko'p psixologlar bergan menga e'tibor bermay, yo'q deb chiqib ketib. Laborapani arqonni ushadim, tashagan. Oxirnacha boraman. Sizga yozganlarim ham bor-ku. O'zi aytganlarim. Esimda yig'lab. Men ham nima qilganingiz rosa. Oy, bu qanaqa qiz ekan deganimda, men o'zgarishim kerak-ku, kimdir meni o'zgartirish kerak-ku. Men o'zgarishni xohlayman deb yig'laganingizda to'xta dedim, bu Lobar Yulduzxon o'zgaradi. Chunki bu astoydil xohlayapti, ichidan chiqyapti buni. Buni o'sha yordam berish kerak bu qizga deganimda, o'shanda hozir o'zgargansiz, juda ham o'zgargansiz. Juda ham kecha ham gapirdingiz, oilangiz. Natijalarimni aytchaqman. Ayting natijangiz. Hozir endi astan-astan shukr, ana biznesimiz ham tiklandi, bankrot bo'ldi. Charchoq, hamma narsa bo'lgandan keyin o'zi hammasini qarab turgan ekanda Nitga qalb keldi. Boshqarib bilgandan keyin hamma narsa joyiga tushadi. Hozir ballardan urinman, to'g'inman. Turmush o'rtog'im dim yaxshi ko'rishimni tushundim. Shu asosiysi. Uda tushundim men ham. Endi birgalikda shu harakat etib turibmiz. Ishlarimizni birga qilib turibmiz. Xudoga ming shukr. Hammasi joyida. Laborapasiga rahmat. Kursdoshlar, hammangizga rahmat. Menga to'g'ri maslahat berib, yo'l ko'rsatib turganlarga, baribir yoshim pand berib, sal erkalik qilib qo'yaman-da.
Ankara özgürdüm deyip öyleyim. Tınç bulup kaldım. Əsəbi yemez mən. Meditasiya bana kub yardan verdi. Xuda şükür. Rahmat. Rahmat edin. Son sağ olayım. Aman olayım. Biz de yine hazır bir yerde okuçlarımız yok. Bir de iki tane üç tane kırmadı. Vakti yoktur. Bantır. Xullas. Bir tane arsa ayıtım. Oxurki manajıbda. 31 yanvar. Oy, dekabr. Ertaga. Siz nima xohlaysiz? Boyagi sizga oldin aytganimdek, qanday pul mablag' haqida emas. Nima xohlaysiz? Masalan, 2000 oldingizga shunday narsani qo'yingki, maqsadi bitta maqsad. Men 2022-yil hech qanday hech kimdan qarz olishni xohlamayman. Olmayman deb oldingizga maqsad qo'ying. Hech qanday holat bo'lmasinki, men hech kimdan qarz olmayman. Nima di? O'sha bitta narsa nima qo'ying. Yine başka narsa xarakteringizga qandaydir ma'no oldingizga o'sha narsani qo'yingda, albatta o'sha narsa bo'ladi. Agar siz astodir keyingi yil 2022-yil hech qanday hech kimdan qarz olishni xohlamayman desangiz, demak sizga nimaga nima bo'ladi bu yerda? Kim aytadi? Kim do'nga kuchaydi? O'sha pulni o'zlarimiz ishlab topamiz. Bizlarga yaratganni o'zi o'sha pulni yuboradi. Demak sizga o'sha qarz olish birovdan qarz olishingiz uchun o'sha nimaga muhtoj bo'lmaysiz o'sha pulga. Tushunyapsizmi? Men qarz olmayman. Chunki bizda har birta gapimiz biz nima bizga o'zimizga qaytadi. Endi bilmayman 2022-yil qanday bo'ladi. Agar ishim yurishmay ketsa, u palonchidan qarz olib turaman. Mana bilasizmi? O'zbekistonda, butun davlatda ham, boshqa davlatlarda ham bo'lsa kerak. Yangi yil men ko'p bilaman-da, chunki men o'sha odamlarni ham bilaman-da. Qarang. Yangi yilni dasturxonni bezash kerak. Shunday bezash kerakki, u isrofgarchilikni o'ylamaydi. Faqat o'sha men dasturxonimni ko'rib qo'y, mehmonlar uchun boringni qo'y, nima topsa shuni qo'y. Qarz oladi. 1 million, 2 million qarz olib, yaxnayi, tovuqni hamma narsani pishirib qo'yadi. Old qarzni o'sha qarz bilan 2022-yilda, umuman boshqa 2021-yilda, 2020-yilda kutdingiz qarz bilan. Qarz bilan kutmang. Keyingi yilingiz faqat qarz bilan o'tadi. Bilasizmi? Keyingi yil yozing. Keyingi yil men bu xarakterimdan voz kechaman. Keyingi yil meni bu xarakterim bo'lmaydi. Keyingi yil men qarz so'ramayman. Keyingi yil men hech kimga qarz bermayman. Qarz masalan, qarz deganda bir narsa. Lobar opa, siz aytasizki, pul ber, pul muhtojga deysiz, pul ber deysizki, nima endi hozir berma deyapsiz. Siz muhtojga pul bering. 100 ming so'm pulingiz bo'lsa, kelsa pul bering qancha bo'lsa ham. Bu nima degani? Siz yordamingiz, u pulni qaytib so'rang, qarzga deb berganingiz emas. Xohlasa, o'sha topsa bir kun qaytarib beradi. Men biznes qilmoqchiman. Opa, singil, qo'shni, menga o'sha shuncha pul ber, buncha pul ber deb kelsa, bermang. Tushundingizmi? O'zingizda bo'lsa ham bermang. Chunki pul o'sha qarz berdingizmi? Qarzni berish oson, olishingiz qiyin. Och qolib qolgan bo'lsa, ko'chada qolgan bo'lsa yordam bering. Biznes qilmoqchiman, uy qurmoqchiman, avtomobil olmoqchiman desa, o'zini maishatini o'ylab sizdan pul so'rayotgan bo'lsa, bermang. Chunki u inson, mas'uliyatsiz inson. Mas'uliyatni his qilmaydi u insonlar. Bu insonlar mana shu hayotda hozir yengil elpa qilib yashashni xohlaydi bu. U insonlar sizga pulni qaytarmaydi. Mana shu. Savollaringiz bormi? Kimda savol bor? Ustoz, Labarxon, bu maqsadimizni niyat daftarga yozib qo'yishimiz kerak-a, maqsad qo'ysak, qarz olmayman. Ha, yozib qo'yibsizlar. 2022 niyat
Niyet defterge ha? Ha yok. Bu ne defterge soruyoruz. Dondu Cenab-ı ben niyet defterge emez. Miyege yazış gerek eken onu. Bu doğru. Açsanız uzun buldu. Uzun indi. Yolda kuzeyin sayı olma kandırmaz. Uzun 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 bir de maksat koyun. 2022 yılı çıkıyor. Pul verin mi? Çıkıyor. Pul olmayayım ben. Ben hiç mi karz olmayayım ben? O zaman da siz ne bulasınız? Demek sizge karzge oladiyon, xolatke düşmeyiz. Pulge muhtoz bu pulodan oladiyon, xolatke düşmeyiz. Eğer siz kuramanda, yok yangi doz, boşan, bırılma gitme yaptı, vay yok, caz kılışım gereğiydi, vay tavuk kılışım gereğiydi. Bana ondan obdursam pul, olayımda verim 2022 yılı deseniz, bu oldu, boşlandı sizdeki. O şey yılı, fakat karz bulun, fakat oylap görün. Uzunuz hayatınızda, utken hayatınızda, o şey mağ görün. Siz o şey narsa, bub giyen. Ha, utken yürüyüşüne kakalıdı, müdaklı, uyup mağ görün de o şey narsa. Bu o şey bub giyen. Karz bulan boşlayan yılınız. Evet, kengiyle kuramız da, oramız da, yordam kılat da digen bu sengsen, o şey narsa, kengiyle fakat karz bulan utken. Sorularınız yok olsa bizde vaktimiz kam kaldı, 9 dakika. Hayırlı şans. Sorularınız yok mu? La Barhan, ertege ders buladım ya, bulmaydı mı? Yok, siz bugün tügattınız. Ertek 31. Ertek ana ha, ertek tügattı bugün. Psikolatizm alginiz geldi de sizde. Tügattı, endi huda kalasa siz 4. kurs bulasın. Kaçondan boşlanadı ustoz? Nechinchidan. Keyin o'sha daftaringizga, o'sha hisob bu daftaringizga, demak, to'ra o'qimagansizlar, keyingi o'sha 4-chi kursdagilar yozib qo'ygan bo'lish kerak. O'sha yozdik. Yurtma maktubiga qancha pulga qo'shilib qo'yishingiz kerak, o'sha o'qish pullari. Labar opa, ertaga ham ovozingizni eshitdik bir. Galasavoy chat o'tamiz, bir-birimiz tabriklaymiz. Mayli. İnşallah. Hammalaringiz sevaman sog' bo'ling. Yangi yilni yaxshi kutib oling. Faqat kayfiyat bilan yuring. Ertalab turib kayfiyat. Yangi yil kirganda ham ura. Men ilib olamiz, ustozimni ilib olamiz. Albatta, men baxtliman. Men shunga loyiqman. Qanchalik siz bunga loyiq bo'lsangiz, o'sha narsaga siz o'sha narsani tortaverasiz. Agar siz loyiq emasmisiz, kecha Gulora opa, qancha pulingiz bor, yolganmisiz desam, Gulora opa nima deydi? Men faqat oyligimni olaman, pensiyam olaman. Boshqa joydan menga pul kelmaydi dedi. Nima qilaman yotib dedi. Yo'q, aytyapti, bo'ldi. Nima bo'ladi bu deganda? Bu nima degani? Deb bo'ldi, senga boshqa yerda kesib tashadi. Boshqa joydan pul kelmaydi. Oqimlar kesib tashadi. Menga oylik pensiyam bo'ldi. Qolganlarni men rad qilaman degani bu. Men yozing, yozing. Men hamma narsaga ochiqman. Kim nima bersa, sovg'ami, pulmi? Mehr mi? Men ham o'sha narsani qaytaraman deng. Sog' bo'ling hammangizni yaxshi ko'raman, omon bo'ling. Sog' bo'ling ustoz. Yaxshi dam olinglar qizlar. Ha. Qizlar, yaxshi dam oling. Yangi yilni yaxshi kutib oling. Ey, yuzinglarni ko'rmadik bugun. Uyg'onchidan opa. Hozir beradi. A ko'rinib turish kerak edi. Ustoz,